Haqiqatda ham mana shu oxirgi kunlarda aqida degan nima mavzuda juda katta tortishuvlar bo'lyapti. Musulmonlar birisini udiydi, birisini budiydi. Ba'zilari hammani kofirga chiqaradi. Ba'zilari ularni adashganlar deydi. Ya'ni muhimi biz bir narsani bilishligimiz kerak. La ilaha illallohni ilmi bor va uni hukmi bor. La ilaha illallohni ilmi bu foyda beradigan ilm bu. Allohni ma'bud deb Alloh taoloni Allohu Samad deb bilishlik inson qalbida Alloh taolo joy olishligi. Inson Robbisini tanishligi. Mana shu la ilaha illallohning haqiqiy ma'nosi. Bizni ma'budimiz, bizni musta'animiz, ibodat qiladiganimiz, biz unga ibodat qilamiz, faqat yordam so'raymiz. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Sengagina ibodat qilamiz va sendangina yordam so'raymiz. Mana Fotiha surasida necha marta aytamiz har kuni shuni. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Mana shunday qalbimizda inson o'ziga quloq solsin. Boshqani qo'ying, o'ziga quloq soling. Qalbingizda ma'bud kim va qalbingizda musta'an kim? Alloh hamma javob beradi. Alloh faqat Allohmi yo sherigi bormi o'shan? Xolis javob bering, o'zingizga o'z, bizga javob bermang, boshqaga javob bering. O'ziga o'zi odam javob berish kerak. Bu xatarlik savol bu. A shunday ekan odam hali oldimizda juda ko'p vazifa bor o'zimiz uchun. Ya'ni inson Alloh taologa yaqinlashishlik uchun Allohni tanishlik kerak. Biz odamlarni da'vat qilaylik, odamlarga rahmat bo'laylik. Manag'i kofir, manag'i bu, manag'i bu deb odamlarni bir-birimizdan ajratib, musulmonlar o'rtasida katta bir firqalanishlikka sabab bo'lib, qancha-qancha bir to'polonglar, qancha-qancha kelishmovchiliklar kelib chiqyapti. Foydalanadigan odamlar ham foydali ilm tashab, foydasiz narsa bilan shug'ullanishni ko'tyapti. O'sha uchun ham men nasihatim avvalambor o'zimga bu. Va boshqalarga ham nasihatim shuki, biz Robbimizni taniylik, bir-birimizga Robbimizni eslataylik. Alloh taolo Qur'onda aytganki, "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Men inson va jinlarni faqatgina menga ibodat qilishlik uchun yaratdim. Ibn Abbos radhiyallohu anhu shu oyatni tafsirida aytadilarki, "Illa liya'budun, ay liya'rifun." Meni tanish uchun yaratdim. Ya'ni buni hech qanday teskarchilik yo'q, chunki ibodat bu ma'rifatsiz ibodat bo'lmaydi. Biz mana shu ma'rifatni odamlarga tarqatishligimiz kerak. Muhammad al-G'azzoliydan namoz o'qimagan odamning hukmi nima deb so'ralinganda, namoz o'qimagan odamning hukmi uni qo'lidan ushlab sen masjidga olib borishliging degan. Qo'lidan ushlab masjidga olib borishlik va uni musulmon bo'lib tavba qilishligi bizga qiziqarlimi, yo uni hozir kofir bo'lding deb turib ajratib tashlash qiziqarlimi? Ya'ni bitta bo'lsa ham musulmon kishi agar siz sababli tavfiqga kelib qolsa, iymonga qaytib qolsa, o'sha qiziq emasmi biz uchun? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "La an yahdiyallohu bika rajulan wahidan khayrul laka mimma tala'at alayhi ash-shams." Alloh sen sababli bitta odamni hidoyatlashligi butun yer yuzidagi hamma narsadan yaxshi deganlar. Rasulullohga xizmat qilib yuradigan bir yahudiy bola bor edi. Yahudiy bola Rasulullohga xizmat qilib foydasi tegib yurardi. Rasulullohning muomalalarini qarangki, o'sha yahudiy bilan ham bir oldi-berdi qilib yaxshi muomala qilganlar. Yosh bola o'zi. O'sha kasal bo'lib o'lim to'shagiga tushib qolgan paytda Rasululloh uni ziyorat qilgani bordilar. O'zi yahudiy holatida. Rasululloh bordilarda, "Ey bola, menga iymon keltirdi" dedilar. Shunda bu bola otasiga qaradi, maslahat so'ragan kishi bo'lib turib. Otasi aytdiki, "Abul Qosimga itoat qilgin" degan. Otasi bilardi Rasulullohning haqligini. Farzandiga yaxshilik bo'lishligini xohladi o'sha ota ham. Bolasi o'lish paytida o'sha yaxshilikda o'lishligini xohladida Abul Qosimga itoat qilgin deganda, "Ashhadu an la ilaha illalloh va anna Muhammadar rasululloh" deb iymon keltirdi hali bola. Rasululloh xursand bo'ldilar. Uydan chiqish paytida hali chiqish eshigiga yaqinlashganda uni o'limi xabari yig'laganliklarini eshitdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ya'ni o'lganligi ma'lum bo'ldi hali bola. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Allohga hamd bo'lsinki, men sababidan shuni do'zaxdan qutqarib qoldi" deganlar. Alhamdulillahillazi najjahu minan nari bi. Men sababli do'zaxdan Alloh taolo uni qutqazdi, Allohga hamd bo'lsin. Ya'ni bizning maqsadimiz shu bo'lish kerak. Men shu bir-birimiz bilan tortishayotgan birodarlarimizga aytamanki, maqsadlari hammasiniki ham yaxshi. Men shu yerda o'ylayman. Ya'ni odamlar haqni tushunsin deb gapiradi, gapirgan odamlar. Lekin uslub bir-birimizni zalolatga chiqarishlik, ya'ni bu narsa bunaqa narsa bilan bo'lmaydi.
Allohni tanishligimiz kerak. Hamma muammo Allohni tanimaslikdan bo'ladi. Hamma gunoh Allohni unutishlik bilan bo'ladi. Mana shuni yodlab oling. Gunoh Allohni unutishlik bilan bo'ladi. Allohni eslab turgan odam gunoh qilmaydi. Agar zinoni hamma sababi topilsa ham, Alloh uni qalbida turgan odam zino qilmaydi. Esdan chiqaradi, o'sha ma'siyatga yo'l qo'yadi. Lekin gunoh ishni qilgan odam Allohni eslagan paytda birdan qaytadi o'sha joyga. Alloh taolo mana Arab surasida aytadiki, "Innal ladina taqau idza massahum ta'ifun minash shaytoni tadhakkaru fa idahum mubsirun." Taqvodor odamlar, taqvodor odamlar agarda shayton ularni bir vasvasa qilib yo'ldan ozdirsa, ya'ni gunoh ishlar qilib qo'ysa, aroq ichish mumkin, zino qilishlik mumkin, boshqa gunoh ishlarni qilib qo'ysa, tazakkaru o'sha paytda birdan Alloh taolani eslaydi. Fa idahum mubsirun, ularning o'nglari birdan qalblari ochiladi. O'sha uchun ham bizga bu narsa juda muhim narsa. Robbimizga qaytaylik, Alloh taolani taniylik, Alloh taolani bir-birimizga eslataylik. Birodarlar, Allohni odamlar hozir aksar odamlar Allohni tanimaydi. Allohni tanimaydi, dinni bilmaydi, Muhammad sollallohu alayhi vasallam ismini bilmaydi odamlar. Hali masalan mana bizning xalqimizdan so'rab ko'ring, bitta-bitta to'xtatib so'rangchi, Alloh kim, payg'ambar kim deb so'rangchi. Payg'ambar kim otini bilasanmi deb so'rang. Payg'ambarni bilmaydi. Payg'ambarni bilmaydigan odamlarga sen falon desan, qismat odisan deb turib da'vat qilishimiz kerak emas. Ya'ni odamlar tushunmaydi hali. Xuddiki masalan xitoychani bilmaydi aksarimiz. Nega xitoychani bilmaysan desa masalan. Yoki uni yomonlasang, bu xitoychani bilmaydi bu. To'g'ri bo'ladimi shu? Nega bilmaydi? Chunki ahamiyati yo'q. Agarda tijorat qilsa kerak bo'lsa o'rganadi uni. Ingliz tilini ham kerak bo'lsa o'rganyapti odamlar. Xitoycha kerak bo'ladi, o'rganadi. Nega Muhammad sollallohu alayhi vasallam ismini bilmaydi? Chunki ahamiyati yo'q uni. Allohda ahamiyati yo'q odam uchun. Chunki u Alloh kimligini o'zi bilmaydi, tanimaydi. Agar Allohni tanisa, u labud Alloh taolani yaxshi ko'rib qoladi. Allohni tanigan odam Allohni yaxshi ko'radi. Allohni yaxshi ko'rgan odam Allohga yo'l izlaydi, qanday qilsam Alloh rozi bo'ladi. Birodar, menga ayting, nima qilay, Alloh mendan rozi bo'ladi deydi. Rasulullohning oldiga ana shunday sahobalar savol so'rab kelgan. Nega bu savollar paydo bo'lyapti o'z-o'zidan? Chunki Rasulullohning madrasasida Allohni tanitadigan ta'lim bo'lardi. Allohni tanigandan keyin o'z-o'zidan odamlar so'raydiki, shu biz tanigan Alloh nima bilan rozi bo'ladi? Ayting, o'shani qilay men degan. Rasululloh nima desalar bo'ldi, o'sha narsaga tayyor edi odamlar. Mol dunyosini shunda Alloh taolaning roziligi uchun berib olgan. Hamma narsasini. Abdurrahmon ibn Auf jannatga kiradi, emaylab jannatga kiradi deganlarda Rasulullohning xabarlari keldirki, Abdurrahmon ibn Auf jannatga kirar ekan. Jannatiysan deb tirikligida xabar kelganda xursandchiligidan o'sha paytda u kishiga Madinaga u kishining tijorati yetib kelganligini xabar keldi. 700 ta tuya ustida narsa to'la shunday Madinaga yetib keldi. O'sha paytda u kishi hammasi Alloh yo'lida sadaqa tuyalari bilan bergan ekan. 700 ta tuya bu Madina ahliga hammani boyitib yuboradigan mol bo'lgan. Lekin mana shu jannatiysan degan xabar kelgan paytda xursandchiligiga kishi shu narsalar berib olgan. Ya'ni bu Alloh uchun biz nima qilsak ham kam. Alloh uchun, jannat uchun biz jannatga kirishlik uchun, Alloh taolaning jamolini ko'rishligimiz uchun nima qilsak ham kam. Alloh subhanahu va taolo o'z tavfiq bersin.